hurmatli prezidentimizning konstitutsiyaviy komissiya a'zolari bilan uchrashuvda muhim tashabbus va takliflarni bildirdilar. Ta'lim sohasida ishlayotganligim sababli ana shu bolalarning huquqi, ularning manfaatlarini himoya qilish masalasi, jumladan ota-onalarning voyaga yetmagan farzandlariga birinchidan ta'lim tarbiyasi, sog'ligi va ularning barkamol rivojlanishiga mas'ul va shu bilan birgalikda bunga majburdirlar degan fikrlari juda ham men uchun ma'qul bo'ldi. Sababi so'nggi paytlarda haqiqatan ham biz bolajon o'zbek xalqimiz, ammo ozgina bo'lsa ham mana shu munosabatga sal noto'g'ri holatlar ham yaqqol hayotimizda uchrayapti. Sababi mana ota-onalar o'zini kundalik tirikchiligi bilan farzandlariga e'tibori biroz susaygandi. Agar biror qalqol bo'ladigan bo'lsa, ular maktabga, o'qituvchiga kelib turib, ayb qidiradi, ayb izlaydi. Agar biz buni kiritadigan bo'lsak, konstitutsiyaga bu juda ham to'g'ri oqilona. Farzandlarimizni har tomonlama barkamol, aqlan rivojlangan farzandlar bo'lib o'sishiga juda katta imkoniyat yaratadi deb o'ylayman. Qolaversa, mana hozir biz shunday rivojlangan 21 asrda yashayapmizki, kundan kunga dunyoda raqobat, rivojlanish ketyapti. Xalqimizning 60%dan ortig'i ular yoshlarni tashkil qiladi. Biz demak yoshlarimizga chuqur bilim, zamonaviy bilimlar, puxta ta'lim tarbiya, an'anaviy ruhlarimiz singdirmasak, ertaga bu o'zimizni kutgan natijani bermaydi. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, mana bu qo'yilgan taklif juda ham o'rinli va juda ham to'g'ri deb bilaman. Qolaversa yana bitta narsa, bolalar mehnatiga chek qo'yish to'g'risida. Bolalar mehnati bu deyarli bizning mamlakatimizda mana 5 yil 6 yildan beri umuman chek qo'yilgan. Buni o'zimizning milliy ekspertlarimiz ham, chet ellik ekspertlar ham to'laqonli bular e'tirof etyapti. Demak, biz bolalarimizni faqat ta'limiga va tarbiyasiga e'tibor berishimiz. Mana buni orqasida biz yangi O'zbekistonning yangi farzandlari, demak, kelajakda muhim qadam qo'yadigan farzandlar bo'lib yetishishiga biz imkoniyat yaratgan bo'lardik. Men o'sha prezidentimizning bergan takliflarini hamda o'sha bildirgan fikrlarini to'laqonli qo'llab-quvvatlagan holatda mana shu konstitutsiyamizga bolalar huquq va manfaatlarini himoya qilish bo'yicha bergan fikrlarini to'liq qo'llab-quvvatlayman. E'tiboringiz uchun rahmat.